Aziz obunachilar, Sergeli moshina bozoridan variantga chiqayotgan Matizlardan ko'rsatamiz. Qani. Aka, metan gazi bor aka? Metan gazchalari bor. Yo propanmi? Propanmi, metanmi kim biladi? Kommentariyada yozib qoldiramiz akalar. Matizchamiz yili 2011-yilda ishlab chiqargan akalar. Metan gaz boshlang'ich 800 dollar bilan chiqadi variantga. 24 oy 215 dollardan to'lanadi. Ikkinchi variant esa boshiga 800 dollar, 36 oy 187 dollardan chiqar ekan. Egalarning telefon raqami qoldiramiz. 33lik 997 41 21 aloqaga chiqaverasizlar akalar. Qolgan mashinalarga ham o'tamiz mana Spark so'raganlar akalarim uchun. Puli yengil avtomat korobka Sparkchalardan обзор chani boshlang akalar. Salonlarni ko'rsatamiz hozir. Salonlar chexol poli qilingan, magnitofonlar bor, avtomat korobka. Ishlab chiqarilgan yili 2018-yil. Benzinda Vikupga beriladi. Boshlang'ich 2000 dollar, 13 oyga 650 dollardan. Yoki boshlang'ich 2000 dollar bilan bersalaringiz 24 oyga 435 dan. Yoki 3 yillik varianti ham bor. 3 yillik variant esa 345 dollardan tushar ekan. Egalarning telefon raqami 33lik 997 41 21 ga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ha, qizil Matiz so'ragan opalarimiz uchun. Matizchamizni yili 2014 ekan. Salonlari navorotchalar bor ekan bir ikkita. Polikchalar bor. Bitta chexolchani taqish kerak. Balonlar yaxshi holatda. Espero kalpaklari bor. Bunimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Boshlang'ich 800 dollar, 13 oyga 370 dollardan. 24 oyga olsalaringiz akalar 245 dollardan 24 oy. 36 oyga olayotganlar bo'lsa, agar 195 dollardan tushar ekan. Egalarning telefon raqami 33lik 997 41 21 aloqaga chiqaverasizlar akalar. Qaysi biri kerak bo'lsa. Sparklardan ko'rsatamiz. Yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan metan gaz Vikupga beradi. Boshlang'ich 1000 dollar bilan 1000 dollar puli bor insonlarga mana Vikupga beradi. Mana chexol poliklari bor mashinamizda. Metan gazlari bor. Boshlang'ich 1000 dollar, 24 oy 355 dollardan. Xohlasalaringiz 36 oyga 275 dollardan variantga beriladi. Egalarning telefon raqami 33lik 997 44 21 aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana Nexia'lardan ham ko'rsatamiz. Boshlang'ich 1000 dollar, yili 2003, metan gaz. 24 oyga 235 dollardan tushar ekan. 36 oyga olayotgan bo'lsalaring 190 dollardan tushadi. Video обзор chan qani mana boshladik. Espera kalpaklar bor. 1.6 metan gaz. Salon holatlari yaxshi holatda. Chexol poli qilib qo'yilgan. 4 ta yangi ballonlari bor, Espero 4 ta kalpagi bor. Kolonka, magnitofon bor. Egalarning telefon raqami 99 815 13 14 ga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, mana Nexia 3lardan ham обзор qilamiz. Yili 2019, boshlang'ich to'lov 2000 dollar, 26 oy 400 dollardan, 36 oyga olayotgan bo'lsalaring 340 dan berar ekan variantga. Egalarning telefon raqami 90lik 970 86 86, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Variantga beriladi. Чехол поликchalari bor. Magicar Fluid. Kartada pul yo'q. Kobaltlardan ko'rsamiz. Variantga so'ragan avtomat коробка akalar. Diska, balonlar yaxshi holatda, kuzovlari ham bir chaqa chuqasi yo'q. Salonlar, поликchalar bor, metan gaz, 3-поколение. Cobalt zo'rmi? Gentra zo'rmi? Kommentga yozib qoldiraman akalar. Balon holatlari yaxshi holatda, 50-60%. Yili 2013 akalar. Boshlang'ich 2000 dollar bilan chiqar ekan. 13 oyga 600 dollardan, 24 oyga 400, 36 oyga 315 dan tushar ekan. Egalarning telefon raqami mana o'sha yana. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, topib beradi akamiz. Ha, Damas so'raganlar variantga, выкуп ga mana Damas so'ragan akalarimiz uchun yili 2019, metan gaz, boshlang'ich 1500 dollar bilan chiqar ekan. 26 oyga 355 dollardan chiqar yoki 36 oyga 305 dollardan chiqarib beradi akalarimiz. Bu bank emas, egasi bilan просто shartnoma qilasiz. Выкуп ga beradi akalar. Mana egalarning telefon raqamini qoldiramiz: 90lik 970 86 86, aloqaga chiqaverasizlar akalar. Balonlar 30% yaxshi holatda. Salonlari. Выкуп ga Damas olaman deb yurgan akalarimiz. Boshlang'ich to'lovi arzon, puli arzon. Aloqaga chiqaverasizlar aka. Bittadan like, подписка bosib qo'yishni unutmaymiz akalar. Mana Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3imiz 19 yili, toza ekan, metan gaz, boshlang'ich mana 3700 dollar, 14 oyga 450 dan, jami 10 000 dollarga tushadi deyapti. 99 695 77 66, aloqaga chiqaverasizlar. Краска si top toza deyapti Nexia 3imiz. Akalar, puli yengil Matizlardan. Yili 2009 akalar, mana. Boshlang'ich to'lov 700 dollar bilan, 18 oyga 265 dan. Boshlang'ich 800, 210 dollardan 24 oy. Boshiga 900 dollar bilan bersalaring 195 dan 24 oyga. Egalarning telefon raqami 90lik 942 70 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Matizcha. Sparkcha mana akalar. Nomerchaga ahamiyat beramiz. Yaxshi Sparklardan. Mana Sparkimiz boshiga 2000 bilan chiqar ekan. 36 oyga 265 dollardan chiqar ekan. Boshiga yoki 1500 bersalaringiz aka, keyin 340 dollardan 26 oyga variantga Sparkimiz. Diska, balonchalari родной o'zinikida turibdi. Moshin olaman degan akalarimiz uchun mana variantga qanaqa moshin kerak bo'lsa hammasidan bor. Kommentariyaga yozib qoldiramiz. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiraman, akalar.